Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida Avtovlog ko'rsatuvi. Bugun biz barchaga qiziq bo'lgan Bruno plyonkalar haqida gaplashamiz. Narxi, umuman qanday yopishtiriladi, muddati, barcha-barchasi haqida ko'rsatuvni oxirigacha ko'rganingizdan keyin albatta bilib olasiz. Biz boshladik. Dastavval ish jarayonida Bruno plyonka nima ekanligi, qaysi holatlarda kerak, haydovchi va mashinaga nima uchun foydali, shular haqida ustamizdan batafsil ma'lumot so'radik. Assalomu alaykum hammaga. Men ismim Jo'rabek. 2019-yildan beri tonirovka, brainirovka sohasida ishlaymiz. Ko'pchilik savol berishadi, Bruno plyonka nima ekanligi? Bruno plyonkamizni oldan kelgan har xil toshlar, har xildan himoya qiladi. Undan tashqari bu ustida suv turmaydi, chang turmaydi. Keyin mayda moykadan keyin qoladigan pavutini har xil chiziqlarni kuzib o'tkazmaydi, o'zida qoladi, ham o'zini tez tiklab oladi issiqda, o'zini tez tiklab oladi. Bu avtomobil o'zi qora mashinadagi kerak bu narsa. Oq mashina jamuncha bilinmaydi, chizilganlar, qirilganlar bilinmaydi, qora mashinada sraz bilinadi. Shuning uchun qora mashinadagi tavsiya qilamiz, Bruno plyonka qilishni. Nima markalar ko'proq yopishtirishadi. Detallari ham qimmat, nomodo alishtiradigan bo'lsa, kraskalari ham noyob kraskalar bo'lgani uchun nima markalar ko'proq Bruno plyonka yopishtiramiz. Hosilligi testa mashinasiga Bruno plyonka urishni ish jarayonini ko'rsatib boramiz. Birinchi qiladigan ishimizni kapot ustini yaxshilab tozalab olamiz. Tepokan suvimizni milliy rastvor bo'ladi. Shpatilimiz uni ustida yaxshi sirpanish uchun ustidagi chirklarni olishga yordam beradi. Bruno plyonkadan oldin mashinani polirovka qilgan ma'qul ishmi? Bruno plyonka qilishdan oldin polirovka shart emas. Endi mashinani holatiga qarab, kraskasi kuyib ketgan bo'lsa, polirovka qilsa bo'ladi. Ko'pchilik yangi mashinaga Bruno plyonka qildirishyapti. Bu narsa shart emas. Keyinchalik muammo bo'lishi mumkin. Plyonkani ishlab olganda kleyi kuzovga singib ketadi. Polirovka o'zi mashinani ust qatlamida, lak qatlamida mayda kletga to'qib berganligi sababli Bruno plyonkani kleyi unga singib ketadi. Shuning uchun keyin ishlab olganda muammolar, har xil muammolar keltirib chiqaradi. Mashinamizni polni glina qilib oldik. Endi bizga kerak bo'ladigan narsalar, tortishga rezina shpatil kerak bo'ladi, geli shpatil kerak bo'ladi. Undan keyin zarjgalka kerak bo'ladi. Zarjgalka bu shu qayirganda yotmay qolgan joylarni qizdirib yotirib o'tkazsa bo'ladi. Undan keyin yaxshi lezer pichoq kerak bo'ladi. Kesish uchun bu kuzupni ham kesib qo'ymaslik uchun yaxshi o'tkir pichoq bo'lish kerak. Hozir buni suvini sidirib tashab, uje plyonkaga yotqizishga tayyorlaymiz. Bu plyonkani yopishtirish uchun 2 kishi yetadi. Oldim asosan oldi zona riskini qildirishadi. 2 kishi yetadi. Zona riskiga 2-3 soat ketadi. Mashinasiga qarab 2-3 soat ketadi. Keyingi jarayonimizni hozir bo'ldi, glina qilib tozalab qilib oldik. Endi plyonkani yopishtirish boshlaymiz. Bo'ldi, ochamizmi? Laynerini olib tashlaymiz hozir yopishtirishdan oldin. Yaxshilab suv bilan hamma joyiga suv tegish kerak. Shampunli suvimizni tegish kerak hamma joyiga. O'shanda plyonkamiz sifati yaxshi chiqadi. Bo'ldi, olib qo'yinglar. Ikkita chetini qo'shin detalga yopishtirib olamiz. Branirovka qilgandan so'ng uni qancha vaqtda almashtirish kerak? Bu
ko'pchilik buni yopishgandan keyin ko'chish muammo bo'ladi deb o'ylashadi, lekin bu narsa muammo emas. Brainerovkaning o'zini срок годности bo'ladi. Misol uchun 5 yildan 10 yilgacha shu vaqt davomida olib alishtirishlarni tavsiya beramiz. Bo'lmasam lak qatlamiga o'tib ketadi kliyentimizni. Shilokani muammo har xil muammoni keltirib chiqaradi. Har xil brendda har xil garantiya bergan plyonkaga, Brony plyonkalarga bir xil plyonkalarimizni 10 yilgacha turadi, bir xillari 5 yilgacha. O'zbekiston sharoitida shu 5 yillarda alishtirishni tavsiya beramiz. Firmasida farq bo'ladi, brendida farq bo'ladi, mikronida farq bo'ladi. Har xil qalinlikda bo'ladi. Misol uchun bu plyonka bu mashinamizdagi hozir 230 mikronlik plyonka ko'ryapmiz. Plyonkamizni xotirib bo'ldik. Endi tortishni boshlaymiz. Ichidagi suvlarni chiqarib, sekin chiqarish boshlaymiz. Rezinli mana bu shpatul kerak bo'ladi. Mashinada suvni chiqarib tashlaymiz. Tayyormisan? Tayyor. Suvni kapotlarda tepaga chiqarsa bo'ladi. Boshqa joylarda pastga qarab chiqargan maslahat beramiz. Chunki tepadan har xil mana bu afshukani zazorlardan har xil changlar tushib kelishi mumkin. Hozir tortib bo'ldik. 1 santimetr qoldirib, aylanasiga kesib tashlaymiz. Bu qoldirganimizdan sababi plyonkani ichiga qayirib qo'yishimiz kerak. Bo'lmasam ko'chishni boshlaydi, har xil changlar yig'ishni boshlaydi. O'zi haydovchi plyonkani nimalardan ehtiyot qilishi kerak? Plyonkamizni ana mana sovuqda yo'lsam qattiq issiqda umuman plyonkaga umuman ta'siri yo'q, anaqani havoning ta'siri yo'q. Bronni plyonka yopishtirgandan keyin har xil moykalar bor, bir xil moykalarni davlanishi kuchli bo'ladi. Ularda 15-20 santimetrdan yuqoriga yaqin olib borib bo'lmaydi. Plyonkani yirtib yuborish mumkin. Ko'chishi yopishtirishgan ham bog'liq, agar plyonka yuza qismidan kesilgan bo'lsa, karcher uni ochib oladi. Qaytarib qo'yilish kerak. Ko'pchilik o'ylashadi, Brony plyonkani yopishtirdim, bo'ldi, ketdim deb o'ylashadi. Bo'ldi, ishim bitdi deb o'ylashadi, lekin buni parvarishiga ham ahamiyat berish kerak. Ayrim moykalarda sifatsiz shampunlar ishlatishyapti. U shampunlar kraskani lak qatlamini lak qatlamagan zararga yetkazadi, ham Bronni gidrofob vositalarini olib tashlaydi. Plyonka nobodo o't-bo'ti ochilib qolsa, u karcherda har xil changlar bilan ochilib ketish davom etaveradi. Iloji boricha unaqa narsalarni qoldirmaslikka harakat qilish kerak. Plyonka yopishtirish jarayonida kuzovda emblema yoki bo'rtiq bezaklar bo'lsa nima qilasiz? Olinadigan emblemalar bo'ladi, olinmaydigan emblemalar bo'ladi. Agar misol uchun bu mashinamizga o'xshab tekis emblema bo'lsa, bularni olmasa ham bo'ladi. Joyida kesib qo'yib yuborsa bo'ladi. Bir xil emblemalarimiz bo'rti ko'proq bo'rtib chiqqan bo'ladi. Shuning hisobiga olish kerak bu narsani. Uy sharoitida yopishtirsa bo'ladimi o'zi yoki shogird tushsa qancha vaqtda o'rganish mumkin? Uy sharoitida yopishtirish maslahat bermayman. Bu narsa menimcha o'xshamasa kerak deb o'ylayman. Eng yaxshisi mutaxassisga borib, o'sha yerda yopishtirgan yaxshi. Shogird olsak, bir oydan 2 oygacha vaqt ketadi o'rganishiga, tobini o'rganishiga. Hamma buni yopishtirib keta olmaydi. Har bir ishning mashaqqatiga yarasha qiymati bo'lganidek, bronirovka xizmati qancha? Yaxshi plyonkalarimiz 500 dollarlar atrofida bo'ladi. Shunda qattiq yopishtiradimi? Zona riskiga yopishtirib beramiz. Kapot, bamper, ikkita kirlo, fara, bakoy kiradimga. Polniy mashinamizni 1.5 ming dollar bo'ladi. Mashinaning hajmiga qarab narxi o'zgaraveradi. Deyim mashinalardan kamdan kam. Aslanda gentra keladi. Oldi kapoti pastligini hisobiga. Qora rangliklar ko'p keladi, tosh otishlar bo'ladi, shuning hisobiga gentra ko'p keladi. Gentraligi 400 dollar, 500 dollarlar bo'ladi. Qayrishga keldik. Hozir plyonkani ichkariga qayirib chiqamiz. Yopishtirib bo'ldik. Hozir plyonkamizni orqasiga qayirib chiqamiz, ko'chib ketmaslik uchun. Hozir qayirib chiqamiz. Tepasiga ham e'tibor berish kerak. Tepasidan ham havo qolib ketishi kerak emas. Thank you.
Bruno plyonkani qanday tanlash kerak? Uning narxlari, turlari, sifatliligi haqida albatta sizga savol tug'ilsa tabiiy. Biz do'konga keldik. Ularning turlari haqida hozir mutaxassisdan fikrlar olamiz. Hozirgi kunda bozorimizda bor Bruno plyonka asosan 2 xil turga bo'linadi. Bittasi gibridni, bittasi poliuretani hisoblanadi. Boshlang'ich plyonkamiz bu gibridni plyonkamiz hisoblanadi. Narxi ancha arzonroq bo'ladi. İşləş müddəti, ləkən onu cüdəyəmkən, bir ildən iki il geçə işləş müqü. Onu cüdəyəm qob təfsiyə qimiyimizə. Yox, mən ki, vaxtınçəli bir il tursa yetədi, dəkən okeylə üçün qoydursaydı. Bolədə onu, ləkən uzaq vaxt durmuydu, şunusun xüsab qalq qoyasıdə. Poliuretani bir plonkələ xazır kündə bazarda en zor xüsablənədə. Poliuretani bir plonkələni materiallə üçün sifatlı cihətdən yaxşı hisoblanadi. Xo'p, bozorda endi uni har xil firmasi bor. Ishonchli firmani olishingizni va bir tavsiya qilamiz. Gibrid bilan poliuretan plyonkasini qanaqa qilib ajratishingiz mumkin? O'shani kichkina qilib ko'rsatib beraman. Misol uchun mana bu plyonkani olib tortamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz uni uncha-munchaga uzolmaysizlar. O'zidan 1.5 barobar uzunligigacha cho'ziladi. Bu poliuretan plyonka hisoblanadi. Gibrid plyonkani mashinaqa kusokini olib mana cho'zsanglar bu plyonka uzilib ketadi. Gibrid plyonka o'zi plastmassa bo'ladi, poliuretan xloriddan plastmassadan quyiladi. Bu poliuretan plyonka bo'lsa rezinka bo'ladi. Poliuretan plyonkamizda hozir kunda ishlab chiqaruvchilar 5 yildan 12 yilgacha kafolat beryapti. Uni olayotgan paytingizda o'sha olayotgan odamingizdan so'rasangiz bo'ladi. Qaysi brend qatti ishlab chiqarilgan kafolati qancha deb so'rasangiz bo'ladi. Ishlab chiqarilishiga to'xtaladigan bo'lsak, hozirgi kunda asosiy ishlab chiqaruvchi bu Xitoy davlati hisoblanadi. Koreyada ishlab chiqariladi, keyin Amerikada ishlab chiqariladigan plyonkalar bor. Bizani bozorda bor, hozir narxi jihatdan ham ko'pchiligi to'g'ri keladigan, sifati jihatdan ham yaxshi, sifatini uyaltirib qo'ymaydigan plyonka bu Carvins brendi. Biz hozir shuni sotamiz. Juda ham narxiga yarasha sifati bor, uyaltirib qo'ymaydi. Ishlab chiqaruvchi 5 yilda 8 yilgacha kafolat beradi. Shu plyonkani maslahat beramiz. Narxiga keladigan bo'lsa, bitta rulonida 15 metr bo'ladi. Bitta mashinani oldi, orqa qismlari bilan o'sha yopishtirib chiqishga yetadi. Narxi taxminiy 600 dollar atrofida modellariga qarab o'zgaradi. Narxida ham nisbatan farqi bor. Poliuretan plyonkamizni qalinligiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda bozorda bor 150 mikron, 160, 180, 200 mikron, 210 mikron, 230 mikronli poliuretan plyonkalar bor. Eng ommabop himoya qila oladigan qalinlik bu 190-200 mikron bo'ladi. 1000 marta ta'riflagandan 1 marta sinab ko'rgan yaxshi deyishadi. Usta akamizdan aynan maqtalib turgan plyonkani test qilishlarini so'radik. Poliuretan plyonkamizni toshdan qanaqa darajada himoya qilishini ko'rsatib beramiz. Bizda har xil apparat bor. Bu apparatimizni tosh otadi. Bu yoqda bo'lsa kapotimiz bor, kichkina botga karbins poliuretan plyonkasini yopishtirganmiz. Hozir test qilib ko'rsatib beramiz. Qanaqa darajada kapotga o'tadimi yo'qmi o'sha otilgan toshlar. Xo'p, mana testimiz tugadi. Kapotimizni hozirgi holati mana toshlar tegandan keyin endi plyonkani silib ko'rsatamiz. Kapotga o'tganmi yo'qmi bu toshdan udari. Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, kapotimiz tep-tekis turibdi. Hech qanaqa udar yo'q, hech qanaqa qirilgan, ko'chgan joyi yo'q. Bu ancha qattiq test plyonka uchun. Plyonka 100% orqaga qaytishi qiyin bunaqa testdan keyin. O'shaning uchun bunaqa testdan keyin plyonka almashtiriladi o'zi ko'pincha. Bizda sinov apparatlar juda ham ko'p. Har xil sinovlardan o'tkazamiz. Bitta plyonkani sotishdan oldin. Xo'p, bu apparatimizda yana udarni tekshirsak bo'ladi. Bu yerda temir toshchalari bor, ko'rayotgan bo'lsangiz, simli cho'tkalari bor. Bu yerda ikkita dona mana qil temir listchamizga plyonka poliuretan plyonka yopishtirib qo'yganmiz. Bu yerda ham qanaqa darajada temirdan himoya qilishini ko'rsak bo'ladi. Xo'p, mana testimiz ham o'z yakuniga yetdi. Bu yo temirli toshli tomoni, ko'rayotgan bo'lsangiz, plyonkani urib nima qilib qo'ygan, plyonkani silib ko'rsatamiz endi qanaqa darajada himoya qilganini.
Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana listimizning kraskasiga o'chmagan. Joyida turibdi. Kraskani, mashinani, avtomobilni kraskasini juda ham yaxshi himoyalaydi. Bu yoqda bo'lsa, simli shotka tomoni, mana qaranglar, bu qirilgan. Buni lekin orqaga qaytarsa bo'ladi. Ozgina issiq qilsa, agar biz bu qirilganlari orqaga qaytib, mana yangidek holatga kelib qoladi yana. Bruno plyonkaning afzalliklari ko'p degan edingiz. Yana qanaqa hunarlari bor, ustaka? Bu apparatimizda plyonkani gidrofob effektini, ya'ni suv qolish yoki suv ustidan o'sha oqib ketishini tekshiramiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bu tomonda mana tushayotgan suvlar hammasi to'g'ri oqib ketyapti, plyonkasida qolmayapti. Bu plyonkada bo'lsa, shu gidrofob effekti yo'li uchun suvlar qolib ketyapti. Yana bitta test ko'rsatib beramiz. Temir shotkamizni, simli shotkamizni qirib, uni qirilgan chizilganini orqaga qaytish darajasini ko'rsak bo'ladi bu yerda. Hop, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda plyonkamiz bor. Buni sizga ko'rsatamiz. Simli shotkada ko'rayotgan bo'lsangiz, chizilib ketdi. Bu yerda ozgina qizdiramiz keyin. Buni bu o'zi bizani yoz paytida bo'ladigan bo'lsa, agar o'ziga o'zi ham orqaga qaytadi, 30-40 gradus ishlaydi. Sovuq paytda bo'ladigan bo'lsa, qizdirib olish kerak bo'ladi. Bu xususiyat asosan poliuretanli plyonkalarda o'zini o'zi tiklashchi, gibridli plyonkalarda bo'lsa juda ham kam bu xususiyat bor, u juda ham kam. Asosan poliuretanli plyonkalar o'zini o'zi yaxshi tiklaydi. Yaltirashiga keladigan bo'lsa, yaxshi sifatli poliuretanli plyonkalar juda ham zo'r yaltiraydi. Avtomobillar misol uchun ayniqsa qora avtomobillarda bilinadi. Qora avtomobilga misol uchun kapotini o'ziga yoki kirilovlari bilan yopishtirilsa, qolgan detallarga yopishtirilmasa, o'sha kapot yopishtirilgan joyi juda ham yaltirab chiroyli bo'lib qoladi. Qolgan joylarda o'sha chizilgan, qirilgan bo'lib qolib ketadi. Uni oldida xuddi kapot o'sha plyonka yopishtirilgan joy polirovka yoki keramika qilinganga o'xshab yaltirab turadigan bo'lsa, qolgan joyi unaqa darajada yaltiramaydi. Mashinasi rangi oq haydovchilarga tanlov borasida qanday maslahat berasiz? Ko'ngillari nozik bo'ladi-da, baribir. Oq avtomobilga Bruno plyonka qildirmoqchi bo'lganlar uchun maslahat berib qo'yamiz. Tanlayotganingizda o'zingizlar test qilib ko'rsanglar ham bo'ladi. Avtomobilga qaysi plyonkani yopishtirish uchun. Xo'p, men sizga ko'rsatib beramiz. Uning uchun ko'p narsa ham shart emas. Bizga yod kerak bo'ladi. Yoddan keyin yoki spirt yoki rastvor etil kerak bo'ladi. Xo'p. Yotdi oddiy o'quvchisi keldi. Bunda suramiz plyonkamizga. Keyin bu surganimizni rastvor etil yoki spirtda sepib ketkizishga harakat qilamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, dog' qolib ketadi. Yotdi dog' qolib ketadi, u ketmaydi. Bunaqa plyonkani agar oq mashinaga yopishtirib qo'ysanglar, avtomobilingizda 6 oydan keyin mana shunaqa sarg'ayib qolgan bo'ladi. Rang o'ziga olib, mana shunisi yomon. Qanaqasini qilish kerak deydigan bo'lsanglar, xo'p. Xuddi shu narsani mana oq mashinaga mo'ljallangan plyonkamizni desak, xuddi shu yotdi suramiz, buni suramiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, xuddi shunaqa qilib yana rastvor etil yoki spirtimizni sepsak, bu yerda umuman sarg'ayib qolmaydi. Hammasi ketadi, yana oppoq holatga kelib qoladi. Mashinaq qilib oq mashinaga plyonka yopishtirib olmoqchi bo'lganlar, shunaqa tekshirib olsanglar bo'ladi, qaysi plyonkani yopishtirish. Azaga borgan o'z dardini aytib yig'laydi deganlaridek, usta akamiz nafaqat o'zining, balki ko'plab haydovchilarning dardini ko'tarib chiqdi. Avtomobillarning rangini plyonkalar yordamida ham o'zgartirsanglar bo'ladi. Bu plyonkalarda juda ham ajoyib chiroyli bo'lgan ranglar bor. Kraskada bu narsalarni chiqarish juda ham qiyin, ko'rayotgan bo'lsanglar. Rangni o'zgartirish keyin kraskalarga qaraganda plyonkada o'zgartirish bu osonroq, tezroq va havoga ifloslanish kamroq bo'ladi. Rangli qoplama bilan avtomobilning rangini o'zgartirishda ortiqcha hech qanaqa muammolar yo'q deb o'ylayman o'zi, chunki qo'shni davlatlarimizda bu narsa bor, misol uchun Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiyada, Amerikada ham bor bu narsa. Eshitgan bo'lsanglar, hozir Tesla kompaniyasi yangi kibertrak avtomobilini umuman kraskalamasdan chiqaryapti, tabiatga zararimiz kamroq tegsin deb, plyonka yopishtira olinglar xohlasanglar deb. Shuning uchun hech qanaqa cheklovlar yo'q boshqa davlatlarda. Bizada ham tez kunda umid qilamiz, ruxsat berib qolishsa juda ham oson bo'ladi bu avtomobilni rangini o'zgartirish.
Aziz teletomoshabinlar, Avtoblok ko'rsatuvida bugun biz Bruno Plyonka haqida gaplashdik. O'zingizga qiziq bo'lgan savollarga javob topdingiz deb o'ylaymiz. Keyingi sonlarda ko'rishguncha savollaringizni va qanday mavzular sizga qiziq bo'lsa yozib qoldirishingiz mumkin. Omon bo'ling.